Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu videoda sizlarga Bokira serialidagi bosh rolni ijro etgan Parizoda Usmonova haqida ma'lumotlarni taqdim etamiz. Parizoda Usmonova 6-aprelda tavallud topgan. 19 yoshda. Yangiyo'l shahridan. Oilasida 5 ta farzand: akasi, opasi va egizak ukalari. Texnologiya kollejini bitirgan. Toshkent davlat yuridik universitetiga o'qishga topshirmoqchi. Kasbi model va aktrisa. Hozirda 1,5 yildan beri Osiyo butikda ishlaydi. Modellik qiladi. Bokira serialidagi obrazda qarorini boshqa ijro etmayman, chunki bu obrazdan chiqib ketishim juda qiyin bo'ldi. Endi quvnoqroq rollarni o'ynashni xohlayman. Bundan keyin rollarni tanlab chiqaman, deydi u. Hobbisi aktrisa bo'lish bo'lgan. Orzusi amalga oshdi. Endi bunga u ortiqcha ko'p vaqtini sarflashni xohlamaydi. U o'z biznesini rivojlantirmoqchi. Men aktrisa bo'lib ko'rdim va bu kasb menga yoqmadi. Juda qiyin ekan. Modellik ham oson emas. Kuniga 150 talab kiyim almashtiraman. Bu juda ham qiyin. Lekin modellik ishimi baribir sevaman, deydi Parizoda. Hozircha turmush qurish niyati yo'q. Sevib qolib keyin turmushga chiqmoqchi. Ota-onasidan pul olmaydi, o'zini o'zi ta'minlaydi. Labini gel qildirgan. Bu uning orzularidan biri bo'lgan. Yaxshilikni bilmaydigan insonlarni yoqtirmaydi. Eng yaxshi ko'radigan taomi sushi. Ovqat pishirishni umuman bilmaydi va shuning uchun ham ovqat qilishni yomon ko'radi. Sizga taqdim etmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shu edi. Biz bilan qoling va so'nggi ma'lumotlarga ega bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. We'll be right back.
We'll be right back.